Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun otorinolaringologiyada uchraydigan aktual muammolardan o'tkir va surunkali rinitlarda to'xtalib o'tmoqchimiz. Ko'rilib chiqadigan savollarga kelsak, bulardan etiologiya, patogenez, klinika va diagnostika va davolash asosiy yo'nalishlardir. O'tkir infeksion rinitlar, surunkali nospesifik rinitlar, mavsumiy va yil bo'yi kuzatiladigan allergik rinitlar yoritiladi. O'tkir rinit burun bo'shlig'i shilliq qavatining nospesifik yallig'lanishi bo'lib, aksariyat hollarda uning etiologiyasi viruslidir. Shu bilan birgalikda mikroblar va ularning assotsiatsiyasi birgalikda uchrashi mumkin. Burun shilliq qavatini birlamchi rinoviruslar, adenoviruslar, gripp, paragripp virusi va boshqa viruslar ta'siri natijasida shikastlanadi. Virus mikroflorani rivojlanishi uchun sharoit yaratadi. Sun o'tkir infeksion rinit qo'zg'atuvchilaridan har xil mikroorganizmlar super infeksiya tariqasida qo'shilishi mumkin. Bulardan pneumokok, streptokok, stafilokok, Moraxella catarrhalis va boshqalarini misol keltirish mumkin. Infeksiyalar ta'siri natijasida organizmning mahalliy va umumiy himoyalari rejimining buzilishi kuzatiladi. O'tkir rinitlarning patogenezi ushbu slaydda keltirilgan bo'lib, organizmning mahalliy va umumiy quvvatini susayishi, umumiy va mahalliy sovuq qotish shu jarayonga rinoviruslar, adenoviruslar, karboviruslar va boshqa virusli infeksiyalarning qo'shilishi natijasida burun shilliq qavatining mukosilyar clearance'ida buzilishlar kuzatiladi. Natijada infeksiyalanish, ya'ni bu jarayonga pneumokok, gemofil tayoqchalari va boshqa floralarning qo'shilishi natijasida o'tkir rinit kelib chiqadi. O'tkir rinit klinikasi bo'yicha 3 ta bosqichda o'tadi. Birinchi bosqich bu quruq ta'sirlanish bosqichi. Ikkinchi bosqich bu sirozli ajralmalar ajralish bosqichi. Uchinchi esa sirozli yiringli, yiringli ajralmalar ajrish bosqichlariga bo'linadi. Asosiy belgilari umumiy ahvolning yomonlashishi, holsizlik, darmonsizlik, bosh og'rishi, ishtahaning yomonlashishi, burundan ajralma kelishi va burundan nafas olish va boshqa funksiyalarining buzilishi bilan kechadi. Bu simptomlar kasallik bosqichiga qarab har xil darajada namoyon bo'lishi mumkin. Birinchi bosqichi quruq ta'sirlanish bosqichi, bu 1-2 kungacha davom etishi mumkin. Bemorlarning shikoyatlari burun va burun halqumda qurish, tirnalish, achishish tuyg'ularining paydo bo'lishidir. Shu vaqt ichida holsizlik, darmonsizlik, sovqotish, bosh og'rig'i va bosh og'riqning irradiatsiyalari bilan namoyon bo'ladi. Tana harorati 37 gradus Selsiyagacha ko'tarilishi mumkin. Oldingi rinoskopiyada burun bo'shlig'i shilliq qavati qizargan, shikan va bu yerda qon tomirlarining inyeksiyasi va quruq ajralma yo'qligi aniqlanadi. Ikkinchi bosqichda sirozli suyuqlik ajralmalar ajralish bosqichida yallig'lanish jarayoni rivojlanib borib, ko'p miqdorda tiniq suyuqlik paydo bo'ladi. Transsudat deymiz biz buni. Bakalsimon hujayralar va shilliq bezlar funksiyasi kuchayishi natijasida ajralma siroz shilliqli holatga o'tishi mumkin. Bu bosqichda achishish va qurish sezgisi susayib, holsizlik va burundan nafas olish buzilishi kuchayadi. Jarayon ko'z yosh o'tkazish yo'llariga va eshituv nayi o'tish oqibatida ko'zga va o'rta quloq tizimiga asoratlar berishi mumkin.
Üçüncü baskıcı 4-5 günlerden keyin yüzeye keladı. Virus fonu da asosida şikastlangan epiteli hücrelerine mikroblu flora koşuladı. Ve burun şıllık kavatı da tuplanadı. Kuyuk şıllıklı yerili sargış, yaşıl acıralma payda buladı. Acıralmanın miktarı ve şıllık kavat işi astasekin kamayadı, burundan nefes alış tıklanadı. Ümmi ahvalı nispeten yaşlana başlaydı. Kasallık başlangandan 8-12 gün ötkenden keyin ise tumov yokalışı, eğer de rasyonel davo ötkezmesek, ıslık tartı, parhiz saklanmasa, sürünkeli halatka ötüşeyem mümkün. Aksariyat hollarda bular mahalli asoratlar keltirip çıkartıgayam savapçı buladı. Ushbu slaytda o'tkirinitning 3-chi bosqichi burun chig'anoqlarining shishi, shilliq qavat gipremiyasi, ajralma va shilliq yiringli ajralmaning burun yo'llariga obturatsiyasi keltirilgan. Davolashda asosan bu kasallikning bosqichiga bog'liq holda davo olib boramiz. Aksariyat hollarda bu çalgıtıcı muolajalardır. Bulardan UFO, UVC, şu bilen bir galikde namatakli dimlama, yoki malina bilen ısık çoy içişler tavsiye etiladi. Medikamentoz davolashda mukasiler faalligini yaxshilash maqsadida burunga salin, aqva marius, fizomir, flumarin, va boshqa eritmalarning yoshga monand holda qo'llaniladi. Interferon yoki immunoglobulinlar applikatsiya inflyatsiya sifatida ishlatilishi mumkin. Lizasem RS19 spreylari burunga sepiladi. Dirinatning 0.25% eritmasi burunga tomizilishi maqsadga muvofiqdir. O'tkirinitning 2-chi bosqichida aksariyat hollarda bioporoks yoki polideks fenileferin bilan spirilar, izofra har xil tomirni toraytiruvchi tomchilar qo'llaniladi. Ikkala burun bo'shlig'iga RS19 spreyi sepiladi. Ichishga sinoprid tomchisi yoki drajalari tavsiya etiladi. Erispal siropi yoki tabletkasi qo'llanilishi mumkin. Fizioterapevtik muolajalar davom ettiriladi. Bulardan mikroto'lqinli terapiya, lazer va magnetoterapiyalar qo'shilib foydali hollarga olib keladi. 3-chi bosqichda mikroblarga qarshi burun bo'shlig'iga dorilar tomirilishi maqsadga muvofiq. Bulardan 3-5% kollargel yoki protargol eritmasi, 20% albisitlarni keltirish mumkin. RS19 spreyi kabul kılışı devam ettirişimiz maksatken muvaffıktır. Fizoterapik davalar ham devam ettiriladı. Vitaminlerden, polivitaminlerden içişke tavsiye etiladı. Amiksin 0.06 içişke, odam immunoglobulini 3 mg 1 martta müşak orasıge yuvarışke mümkün. Surunkali rinitlarning tasvirini ko'rib chiqadigan bo'lsak, bular birinchi kataral, gipertrofik, atrofik, vazomotor bo'lishi mumkin. O'z navbatida gipertrofik rinit chegaralangan va diffuz shakllari tafovut qilinadi. Atrofik rinitning esa oddiy shakli va badbo'y tumov, azina shakllari tafovut qilinishi mumkin. Vazomotor rinitning allergik rinit ise mavsumi ve doimi yıl devamında buluşu mümkün. Şu bilen bir galikde allergik rinitinin vazomotor rinitinin nerovegetatif şekli tafavut kılınadı. Surunkalı katoral rinitinin burunun nefes alışını turgun buzuluşu, burundan vaxtı bilen şıllıklı acıralma, şıllıklı yerinli acıralma kilişi,
Şu yönelişte kataral ve hipertrofik rezinin diferansiyel diagnostikası da burun boşluğunun şıllık kavatını animizasyası ahamiyatlıdır. 0,1 foizli adrenalin eritması bilen bize sürtkenimizde ya ki pürkegenimizde burunun hipertrofik rezinin çıkarılengen ve tarkalgen formaları da çikonoklarının torelmasızlığı közge taşlanadı. Ular turgun kattalaşıp kaladı. Şu sebeple nefes alışının kıyınlaşışı kızartıladı. Kataral, yok ki vazomotor rinitinin alergik, nirovegetatif turları da ise çıkanoğunun 3'ten 1 kısmı geçe torayıp geçişi ve nefesinin tiklanışı kızartılışı mümkün. Şu sebeple bu sınamaların ötkazış diferansiyel diagnostikada maksatka muvafıktır. Davolaşta İgzagen ve indagen tasir qiladigan faktorlarning bartaraf etish, burun bo'shlig'iga tomchilarni tomirish, burun sohasiga uvchi indonazal ufalar, tubus kvarslar qo'yish yaxshi natijalar beradi. Ushbu slaydda surunkali kataral rinitning kartinasi rasmi keltirilgan bo'lib, bu yerda biz shilliq qavatining gipremiyasi va shishi kam miqdorda bo'lsa da shilliq ajralma borligini ko'rishimiz mumkin. Surunkali gipertrofik rinitning klinikasida burundan nafas olishning turg'un buzilishi, shilliq qavatda ko'pincha pastki va o'rta burun chig'anoqlarida gipertrofiyalangan sohalar borligi kuzatiladi. Davosida aksariyat hollarda yarim xirurgik avaylovchi yondashuvlar kimik vasitalar bilan kuydirish, pastki burun chig'anoqlarini ultra tovushli dezintegratsiyasi, shilliq osti vazotomiyalari qo'llaniladi. Gipertrofiyalangan burun chig'anoqlarini qisman olib tashlash avaylovchi pastki konxotomiya, pastki burun chig'anog'ining suyak qismini shilliq osti olish, ya'ni osteokonxotomiyalar qilish maqsadga muvofiqdir. Bir vaqt ichida laterokonxapeksiyalar ham qilish mumkin. Ushbu slaydda gipertrofik rinit ko'rinishi keltirilgan. Ikki turini farqlash uchun animizatsiya sinamasi qo'llanilgan. Gipertrofik rinitda bu sinama manfiy bo'lishi kuzatiladi. Chegaralangan gipertrofik rinit ushbu slaydda keltirilgan bo'lib, mana bu orqa qismlari pastki chig'anoqning xonalarini bekitib qo'yganligini, qisman bekitib qo'yganligini ko'rishimiz mumkin. Avaylovchi maloinvaziv konxotomiya ushbu slaydda keltirilgan. Atrofik rinitning o'ziga xosligiga keladigan bo'lsak, aksariyat hollarda atrofik rinit va laringitlar bilan birga kechadi. Bu rinitning patogenezida toksik va allergik komponentlardan tashqari moddalar almashuvining buzilishi ahamiyatlidir. Moddalar almashinuvidan asosan oqsil uglevod almashuvining buzilishi kuzatiladi. Shu sababli bu rinitlarning davolashda yo'ldosh kasalliklarning inobatga olish va ularni birga davolash amaliyotda tavsiya etiladi.